Koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish maqsadida davlat avtomobil yo'llarida ma'lum cheklovlar o'rnatilgan. Ushbu sinovli davrlarda saxovatpesha insonlarimiz ehtiyojmand oilalar uchun ehson qilish niyatini bildirmoqdalar. Ularning bu tashabbuslarini yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi keng qo'llab-quvvatlayapti va ko'plab ehson avtokarvonlarini yo'l patrul xizmati inspektorlari uchun berilgan maxsus avtotransport vositalari kuzatuvi ostida o'z manzillariga yetkazib qo'yilmoqda. Ayni paytda esa mana shunday ehson avtokarvon yo'lga chiqish arafasida. Bunday saxovat tadbirlari butun respublikamiz bo'ylab amalga oshirilmoqda. Xalqning boshiga sinovli kunlar tushganda chetda turmaydigan, qo'lidan kelgancha moddiy yordam ko'rsatishga shay yurtdoshlarimiz talaygina. Ularning sa'y-harakatlari bilan karantin davrida e'tiborga muhtoj oilalarga oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari beg'araz yetkazib berilmoqda. Ehson avtokarvonlari esa yo'l patrul xizmati avtomobillari kuzatuvida manzilga yetkazilmoqda. Sahovat peşi insanlarımızın, halklarımızın bergen yordamlarını uz egeler yetkiliş maksadıdır. Harbi trans vasıtası alakıda kuzatuvga olunmakta. Ve itilgen manzilge, insan oman yetkizi varış, yol hareket kalsızlık hizmetlerinin asosiy vazifesi kılıp belgilab koyuldu. Karantin ilon qilingan ilk kunlardanoq saxovatpesha yurtdoshlarimiz tomonidan bunday tashabbuslar ko'rsatila boshlangan. Ijtimoiy tarmoqlar orqali ehtiyojmand insonlarga ko'mak ko'rsatilishi ma'lum qilindi. Bu harakatlar bag'ri keng xalqimizning haqiqiy tantiligi, saxovatpeshaligi, hamjihatligini ko'rsatadi. Har qanday vaziyatda ham hech kim e'tibordan chetda qolgani yo'q. Qo'ni-qo'shni, mahalla-ko'y biroz qiynalgan oilalarni yaxshi biladi. Shunga qarab ehson qilguvchi insonlarga ularni ro'baro qilmoqdalar. Shunchalik bizani o'ylab, uydagi mana shu kasallarni qiynalgan, nogironlarga, yolg'iz onalarga yordam berayotgan saxovatpesha odamlarga ham kattakon rahmat. Ilohim o'shalarni ham tani sog' bo'lib, umri uzoq bo'lsin. Bundan ham ishligi yurishib, ishigini rivojini bersin. Faqat duo qilamiz ularni. Eson-omon o'tib ketinglar bu sinovlardan. Berishgan e'tiboringlar uchun rahmat. Prezidentimizga, saxovatpeshalarga xalqparvar mana hamma insonlarga hammaligiga rahmat deymiz. Dunyo aholisi kabi xalqimiz ham sinovli kunlarni boshdan kechirmoqda. Bunday sharoitda tashabbus ko'rsatib, xalqning koriga yarayotgan, mushkul vaziyatda yordam qo'lini cho'zayotgan qo'li ochiq yurtdoshlarimizning savobli ishlari bardavom bo'lishiga ishonamiz.